assalomu alaykum mana bugun biz g'ofur uh, g'ulom uy muzeyiga tashrif buyurdik va ushbu uy muzeyi haqida g'afur g'ulom uy muzeyi xodimi lutfulla aka uh, imom oy <laughs> <laughs> lutfulla aka ilhomjonov bilan gaplashamiz assalomu alaykum lutfulla aka <laughs> alaykum uh, assalom siz bizga g'afur g'ulomning uy muzeyining yaratilishi ochilishi haqida qisqachagina tarix haqida gapirib o'ta olasizmi ha albatta g'afur g'ullon uy muzeyi bir ming to'qqiz yuz sakson uchinchi yilda shoirning sakson yillik yubiley munosabati bilan tashkil etilgan uy muzeyimiz ikkita binodan iborat bo'lib birinchi bino asosan shu g'ofur g'ullomning bir ming to'qqiz yuz qirq to'rtinchi yildan oltmish oltinchi yilgacha yashab ijod etgan uyida joylashgan e, ikkinchi binoyimiz esa bu endi yangi bino hisoblanadi bu ikki ming uchinchi yilda g'afur g'ulomni yuz yillik yubiley munosabati bilan qurib e, foydalanishga topshirilgan e, birinchi binoda bevosita g'ofur g'ulomni yashagan davridagi o'sha muhit qanday bo'lsa o'sha holatda saqlanib qolingan u kishini foydalangan hamma buyumlari jihozlari o'qigan kitoblari hammasi o'zini joyida shoir hayoti davrida qanday bo'lsa o'sha holatda saqlanib qolingan va u yerda afirlonning ijodxonasini kutubxonasini mehmonxonasi dam olish xonasini bolalar xonasini ko'rish mumkin shuningdek uh, uh, uy muzeyining ikkinchi binosida esa bu yerda g'ofurulonning hayoti ijodi haqida hikoya qiladigan ekspozitsiya joylashgan bu yerda asosan g'ofurulomni hayoti ijodiga taalluqli bo'lgan fotosuratlar hujjatlar shoirning uh, turli yillarda nashr qilingan asarlari uh, uh, keyin turli uh, uy jihoz buyumlari ham mana shu uh, ikkinchi binoni ekspozitsiya zalida shu uh, joylashtirilgan rahmat yana bir savolim bor edi g'afur g'ulomning uy muzeyiga asosan aholining qaysi qatlami tashrif buyuradi yoshlarmi o'rta yoshlarmi yoki katta yoshdagi kimsalarmi albatta uy muzeyiga shu tashrif buyuruvchilarning shu ko'lami va ularning yoshi turlicha turli yoshdagi adabiyot ixlosmandlari g'afurulomni ijodiga qiziqqan ziyoratchilar tashrif buyurishadi lekin albatta aksariyat qismini shu yoshlar talaba yoshlar maktab o'quvchilari kollej litsey o'quvchilari uy muzeyiga tashrif buyurishadiki bu yerda ular uy muzeyiga kelib bu yerdagi eksponatlar bilan jihozlar bilan tanishganlaridan so'ng shu g'ofurlomni hayoti ijodi haqida bir mukammal ma'lumotga ega bo'lishadi rahmat batafsil va to'liq ma'lumotlaringiz uchun